А это что? Qara. Приглашаем вас на Energy BI Ecosystem. А что это? 15 fevral kuni Energy BI asoschisi va rahbarlari bilan birgalikda katta uchrashuv bo'lib o'tadi. Kompaniya haqida ma'lumotlar, ekosistem nima, kelajakdagi rejalar, servis, remont, xullas, kompaniya haqida hamma bor savollarga javob olishinglar mumkin bo'ladi va sovg'alar ham yutib olish mumkin. Va eng muhimi, ipoteka uchun aynan o'sha kuni maxsus shartlar bo'ladi. Qatnashish uchun hech qayerga chiqish shart emas, onlayn registratsiyadan o'tib, onlayn ishtirok etish mumkin. Ссылка ni qoldiraman, обязательно ishtirok etinglar. Rahmat.